Moykatayim, hamma o'g'il-bolalar yuvdirsa azim. Mana bu 3 ta qizni olib keldirib moyga qildiryapti. Jinoiy javobgarlikka tortsak bo'ladi buni. O'zing yuvgan yo'q. Sen pul so'rab beryapsan. Mana bular o'zlari yuvyapti bular. Mana botir mana. Shirali ku. Ha, bu yerda ham. Jamol bizni novi. Ishimiz. Amba, opa, pa. Pahre. Amma sen kirib qoldi mı? İkinci marta. Va. Kanter chiqib bo'lmadi, masarasiga ro'yxat. O'q sotdi. Pahre aytiribsan. Voy. Nasr. Men penal gol kiyermadim. Bunlar gaplar ortalar. Bahimler yuvul yaptı.